Ya ana o'zi ham kelyapti. Qani, qani aka. Qanisan, ey? Assalomu alaykum akalar. Birinchi marta mana bizni rayonimizda ertaman 8 dan to kechasi 10 gacha ishlaydigan мужской do'konimiz ishga tushdi. Bemalol ishdan keyin haligi bozor yopib qo'ydi-yu, ertaga olaman deb hech vaqtingiz bo'lmaydi-da, bilaman. Hamma yo'q bor, kurtka, triko, shim, обувь larigacha bor. Shapka, kepka, носки, ich kiyimlar. Xullas, shu yerda bemalol hamma kiyimlaringizni bitirib ketaverasiz. 7 yoshdan 70 yoshgacha nima kiyim desangiz topiladi, xudo xohlasa. Bu ukalarimizni telefon nomeriga keladigan bo'lsak, 0552 bilan 01 04 04 nomerlariga telefon qilamiz yoki bo'lmasa bularni o'zlarini официальный TikTokini qo'yib ketyapman, описание da qoldirib ketaman, отметка qilib ketaman. Shunga kirib, nima tovarlari borligini kuzatib tursanglar ham bo'ladi. Adreslarimiz tushundingmi? Adreslarimiz Aravon katta bozori bilan vokzalni bilamiz, ikkalasini o'rtasidan kirgan yo'l bor, ya'ni eski yog' bozor, Do'stlik munisipal bozorini ro'parasi bo'ladi, напротив. Shu yerga kelaveramiz. O'zi yorug' освещения lari bilan bu ukalarimiz do'koni ochiqligi bilinib turadi. Reklamamiz ozgina bo'lsa ham yoqqan bo'lsa, layk, kommentariya, подписка, repostlar bilan поддержка ni bosib yuboramiz. Rahmat.